Adamı ya ki demokratik kanunlar mı? Eğer bu İslam şeriatı buladığım Muhammed Peygamber'de siz o hazır ideal tarzda tasavvur kılamadıydınız. O zor adam bugün. Hop, demek ki o 9 yaşta üylengen bize o hazır Özbekistan'a bir anda bir nikah hukukta etken cöylege bağır 9 yaşta kızın yerine bir diye almaysız. Ya ki demek hükümet buyruk bir hükümet hükümet işletken bu sana bu şeriat bulmaydı ki. Bu tema yapıldı, bu tema yapıldı. Başka tema, başka temadan sual verildi. Ya bu savalan, o savalını bir cihatı da, bu savalga cevap verip bu iş gerek. O şey yukarıdan da... Ben de savalı bu arada. Hayır, ben uzakı bulan törmünü cevap veremem. Karayla. Hiç değil. Peygamber aleyhisselatu vesselam 6 yaşta nikahla gelleri, nikah sabit ikerliğini bildirirdi. 9 yaşta aldığı kırgelleri, belagatki yetkenden ki... er xotinlik munosabati joizligini bildiradi. Bu shariat qonuni bo'yicha joiz, ya'ni targ'ib emas, shuna qiling degan buyruq yo'q. Joizligini bildiradi. Lekin hamma 9 yoshda nikohiga olsinmi desa, ulamolar bil ittifoq aytadiki, yo'q. Agar ayollar 9 yoshda balog'atga yetmasa, unda balog'atga yetishligini kutadi. Cemiyetlerde her kıl. Kimdir zapsı yaptı mı? İhok etti. Mikrofon uçuruyla kimdir koşke? Azbeksiz mi? Hop, cemiyetlerde her kıl. Mesela Afrika'da kızbollar 8-9 yaşta balavatki yetedi. Japonya'da kızbollar 10-11 yaşta balavatki yetedi. Yani bizi diyorlarda 15-16 yaşta balavatki yetedi. 16 yaşta misal için 15 yaştan keyin balagat yaşı değil adı. Unga namaz farz boladı, roza farz boladı. Başka ko'p ahkamlar cari boladı onun üstüde. Endi bu meselanı qanday hal qiladi desa yukarıda aytdim ben. İslam aholi shunoslik faniga aloqador fani aholi shunosga topshiradi. Bugün bizning jamiyatimizda balagat yaşını kelishuv asosida belgilayapmizmi? Balog'at yoshi deganda nikoh yoshini aytayapman misol uchun. Belgilayapmizmi? Belgilayapmiz. Necha yosh deb aytayapmiz? 18 yosh. Qabul qildikmi? Qabul qildik. Kim janjal qilyapti? Birorta imom bunga, bir muftiyat bunga qarshi. Yo, bo'ldi, tushundim. Eshitdi, yo, davomli eshitdi. Mayli, aytaman. Davomla, keyingi savollarga o'tayman. Yo, assalomu alaykum. Qanaqa javobini? Yaxshi, bismillah. Mayli. Yo, bunaqa islomga ta'na qilmaslik kerakdi. Ba'zilar aytayaptiki, larda 9 yoshda uylanishlik sunnat. Nimaga sizlar sunnat qilmayapsizlar deydi. Yolg'on gap, noto'g'ri tushuncha bu. Rasululloh 9 yoshda uylanish sunnat demayaptilar. Sunnat ayol kishi nikohga layoqatli bo'lsa, uni nikohga olish sunnat bo'ladi. Chunki 6 yoshda nikohladilar, 9 yoshda oldiga kirdilar. Mana shu o'rtadagi 3 yil o'sha layoqatga erishgandan keyin bo'ldi degan u. Mana shu ma'noni oldi. Bo'ldi. Bo'ldi. Kimnidir mikrofon qo'ysa. Mana shu mavzu bo'yicha yana bir marta savol bersa bo'ladi. Bo'ladi. O'chirib chiqinglar. Hozir siz aytyapsiz, balog'at yoshiga yetganda bo'lish kerak. Lekin u to'g'rili mazhab Fathul Bori'da unaqa anaqa hayz ko'rgandan keyin deyilmagan. Ki 65 to'rda ham hayz ko'rish hayz ko'rmaganlar bilan taloq haqida gapirilgan. Hayz ko'rish qiz bolaning balog'at alomati hisoblanmaydi. Qiz bolaning balog'at alomati ixtilom hisoblanadi. Bu sayt aytgan mavzu boshqa mavzu. Yo, nimaga boshqa mavzu? U Fathul Boriyda 9:24 da aytilganki, qiz bola bilan 5 yilda bo'lganda ham o'ylansa bo'ladi. Ammo jinsiy aloqa u tayyor bo'lganida deyilgan. Hayz ko'rganida deyilmagan-da. Xo'p, men nima deyapman? Xo'p, shu hayz ko'rmagan, 9 yoshda hali hayz ko'rmagan bo'lsa, aytish mo'jdami tayyor bo'lsa? Yo'q, nikoh joriy deyapti. Nikoh. Yo'q. Nikoh beshikdan bo'lsa ham deyapti. Ammo jinsiy aloqa qiz tayyor bo'lganda deyapti. Tayyor bo'lganda o'sha fatvodan o'qib beraman. De Islom veb saytidan fatvodan o'tib so'ralgan. Hayz ko'rmaganlardan o'ylansa bo'ladimi deb so'ralgan. Xo'p. Tayyor bo'lsa degani nima degani? Tayyor bo'lsa degani nima degani? Chidolsa degani, o'lib qolmasa degani, ya'ni kichkinaligida.
Kim aytdin? Qani o'sha shunaqa gap bor ekanmi? Tayyor bo'lsa degani chida olsa, o'lib qolmasa degan ekanmi? Har bitta jumlada yuki bor. Tayyor bo'lganda, lekin bitta ham jumla aytilmagan-ku hayz ko'rgandan keyin. Keyin 65 to'g'ri, 65 to'g'ri oyatining hozir 1 sekund savolni beringki, 65 to'g'rining oyatining tafsirlari Jalolayn Ibn Kasir 65 to'g'ri tafsir Tanvir yoshligidan 65 tor. Nima u 65 tor nima degani? Taloq surasi 4-oyat. U aytilgan tafsirida xuddi shu narsa hayz ko'rish yoshiga yetmagan qizlarga ham tegishli. Ibn Kasir. Mana o'qiymiz. Ibn Kasir o'qiymi? Ibn Kasir ham Jalolayn ham shunaqa degan mana 3 oy bo'lsin, ularning kutish muddati. Shuningdek, hali hayz ko'rmaganlar uchun yoshligi sababli ularning muddati ham 3 oy. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wallati ya'isna minal mahid min nisa'ikum in irtabtum fa'idatuhunna 3 ashhurin wallati lam yahid wa ulatul ahmali ajalahunna ay yad'na hamlahun. Wa may yattaqillahi yaj'al lahu min amrihi yusra. Xo'p, nima tushunmayapsiz bitta? Bu yerda aytilgan. Xo'p, oyatni o'qiymi? Nima savolni bering? Ya'ni hayz yoshiga yetmagan qizlar bilan jinsiy aloqa mumkin deyapti. Hayz yoshiga qani qatta aytyapti? Mana tafsirlar. Ibn Kasir, Jalolayn mana qara. Jalolayn o'qir beraman. Ayollarning har ikki holatda ham Allohning suralari o'qiyal, hayz ko'rishni kutmasalar, ular bu perevod qilinganda o'shancha yaxshi emas. Hali hayz ko'rmagan uchun yoshligi sababli ularning muddati ham 3 oy bo'lish kerak deyilgan. Xo'p, hayz yoshiga yetmaganlar bilasiz, jinsiy aloqa deyapti, to'g'rimi? Idda chunki faqat jinsiy aloqa bo'lsa kutiladi-ku. Chunki bitta oyat bor o'tdi aytgan. Agar qo'l tekkizmagan bo'lsanglar, tushunmagan narsangizni yo'q degan. Alahzab, alahzab qare. Yo'q, nimaga boshqa narsa? Idda nimaga kutiladi bo'lmasa, aka? Xo'p, idda nimaga kutiladi? Nikohdan keyin, nikohdan keyin, taloqdan keyin kutiladi. Xo'p, jinsiy aloqa bo'lganlar bilan faqat kutiladimi? Yo'q, siz hozir hayz hayzdan umidsiz qolgan haqidagi gapni hayz ko'rmagan deb tushunyapsiz. Yo, nimaga? Serlarda hayz yoshiga yetmagan deyilyapti. Qani qatta aytyapti? Mana Ibn Kasir o'qib berdim sizga, Jalolayn o'qib berdim sizga. O'qib berganingiz yo'q siz hozir. Xuddi shu narsa yosh ko'rish yoshiga yetmagan qizlarga ham tegishli. Ular menopauzadagi ayollar kabi hayz ko'rish yoshiga yetmagan qizlarga ham tegishli. Xolisi sizga tashib beraman anaqa. Ya'ni hayz ko'rish yoshiga yetmagan bo'lsa, nikohlagan bo'lsa, keyin taloq degan bo'lsa, idda shunga tegishli deyapti. Ha? Idda nimaga kutiladi, aka? Idda faqat jinsiy aloqa qizlar bilan bo'lgan anaqa bilan kutiladi, chunki mana Al-Ahzab surasining 49-oyatida aytilyapti: "Ey mu'minlar, qachon sizlar nikohlaringizga olsangizlar, u so'ngra ular qo'l tekkizishdan, yaqinlashishdan ilgari ularni taloq qilsangizlar, u holda sizlar uchun ularning zimmasida sanaydigan idda bo'lmas. Bas sizlar ularni o'z ko'p hadiya bilan bahramat qilib, chiroyli kuzatish bilan kuzatinglar." Endi savol, yosh hayz yoshiga tegmaganlar bilan nimaga idda kutiladi? Hayz yoshiga tegmaganlar bilan idda erga bo'lgan hurmat yuzasidan kutiladi. Yo'q, nimaga? Noto'g'ri bo'ldi-ku. Nimaga noto'g'ri? Siz savol qoldi, 4 savol berdingiz, birorta savol. Yo'q, mana eshitganingiz yo'q. Yana yan ketdi. Yana yan ketyapti. Men sizga javobni beryapman. Bu oyat karimada Alloh taolo aytayaptiki, hayzdan umidsiz bo'lib qolgan ayollaringizdan inirtabtum, agar ulardan uzoqlashsangiz ularning iddasi 3 oy deyapti. Wallati lam yahidun, ya'ni hayz ko'rmaganlar va hayz ko'rmaganlar deyapti. Va ulatul ahmali ajalahunna ayyadna hamlahun.
homilador ayollarning iddasi homilasini qo'yishligi. Kim Allohdan taqvo qilsa, Alloh taolo ularga chiqadigan oson yo'lni ko'rsatadi degan. Mana shu endi nasiga tafsirni aytaman. O'shanga men tafsirga murojaat qilyapman, tafsirda aytilgan. Hayz yoshiga yetmagan. To'g'rimi? Xo'p. Xo'p, hayz yoshiga yetmaganlar bilan ruxsat bor bo'lyapti dedi, to'g'rimi? Jinsiy aloqa. Qani ruxsat? Qani ruxsat degan? Ha, idda nima uchun kutiladi? Aka, idda agar qo'l tegizmasa bo'lsa, idda kutilmaydi-ku, bilasiz-ku o'zingiz. Yaxshigina shuni. Eshitmasangiz, gaplashmaymiz. Yo, nima tafsir? Mayli, eshitaman. Tafsir. Yo, Ibn Kasir. Yo, ya'ni Jalolayn, Ibn Kasir, Tanvir, tafsir Tanvir al-Biqbos min tafsir Ibn Abbos degan tafsirlar chiroq aldagan, ha, demak. Yo, uni siz demaksiz chiqaryapsiz buni. Yo, bu aytilyapti de. Aytilmayapti. Siz chiqaryapsiz, demak. Hali hayz ko'rmaganlar uchun yoshligi sababli ularning muddati ham 3 oy bo'lishi kerak, Jalolang. Hop, o'sha. Hop. O'shanda menga bitta savolga javob bering. Idda faqat kutiladi agar jinsiy aloqa bo'lsa-ku, to'g'rimi? Men bu oyat dalil-ku bunga. 33:49. Sizga nimaga dalil emas? Eshitmasangiz dalil kerak emas sizga. Eshitmayapsiz. Nimaga kerak emas? Sizga savol beraymi bitta? Sizga savol beraymi sizga? Otingiz nima? Ha? Yo, men sizdan so'rayapman, otingiz nima? Anvar otam. Yo, men sizdan so'rayapman, otingiz nima? Tushunmadi. Yo, men sizdan so'rayapman, otingiz nima? Mana shunaqa desam, siz otingiz ham ayta olmay qolasiz. Siz savol bersangiz, madaniyat yuzasidan mana buni oyat bor. Mana shu oyatni ko'ramiz. Mikrofonlarni o'chirib qo'yinglar, kimni? Kimni ovozdan ovoz qaytib keladi? Yo'q. Chuvonman. Tushunmayapsizmi? Men javob bera olganim yo'q. Hozir zaps ketyapti hammalaringizda. Buni ko'rasiz, eshitasiz. Siz savol beryapsiz. Endi javob beramansam, demak mana qanday deyapti? Yo'q, demakni siz chiqaryapsiz. Demakki, men chiqarmayapman-da. Tafsirchilar chiqaryapti-da, aka. Tafsirchilar buni chiqarayotgani yo'q. Siz aytayapsizki, xo'p, mayli. Agar iddialar uchun o'tirlasizmi? Siz aytayapsizki, qoldinglar bir-birlaringizga. Yo'q. Ikkalamiz, siz moderator adolatli bo'ling. Menga javob berishga imkon bergani yo'q. Bo'lmasa boshqa kishi savol bersin, bu kishini savoli ham tushunarsiz, sizning javobingiz ham tushunarsiz. Savoli shu. Islomda, ya'ni meditsina tomonidan ayolga zarar bo'ladigan hodisani islom ruxsat bemalol demaydi. Balog'atga yetmagan 6 yoshli qizni, balog'atga yetmagan 9 yoshli qiz bilan jinsiy munosabatni joiz demaydi islom. Bu mutlaq kelishilgan narsa. Endi bu odam nima deydi? Mana hayz ko'rmaydigan ayollar ham 3 oy kutadi deydi. Bu degani 6 yoshli qiz, 9 yoshli qiz ham 3 oy kutar ekan-da demak deyapti bu odam. Men aytayapmanki, voy, hayz ko'rmaydigan ayol faqatgina 9 yosh, 6 yoshli qiz bo'lmaydi. 20 yoshli qizlar ham bor, umuman hayz ko'rmaydi. 30 yoshli xotinlar ham bor, umuman hayz ko'rmaydi. Idda nima uchun o'tiriladi? Mana Ahzob surasida nikohladingiz, nikohda hali qiz bilan er-xotin munosabati bo'lmadi. Ularni iddasi yo'q-ku, mana ikki bir oyatni yana o'zini xulosasiga demak deb qo'shyapti. Mana aytayapman, hoy, idda faqat jinsiy uchungina o'tirmaydi. Idda o'zining xususiyati bor. Erni hurmati, nikohni hurmati uchun o'tiradi aslida. Rani tozaligini bilsa bo'ldi-ku desa, yo'q. Bir odam masalan yo'qoldi. 10 yil yo'qolib ketdi. Rossiyaga ketib olgan, kelgani yo'q, yo'q. 10 yil yo'q. Keyin xabar keldi. Ana u odam Hanafi mazhabiga ko'ra ana u xotin boshqa nikohga keta olmaydi. Taloq qilmagan, er yo'q. Er yo'qolgan. 10 yilgacha kutdi. Endi erni o'ligi haqida xabar keldi. O'ldi er dedi. Nima qiladi desa, shundoq erga tegib ketmaydi. 4 oy 10 kun idda o'tiradi. 10 yil ko'rishmagan. Lam yahidin degani hayz ko'rmaydigan ayol degani. Hayz ko'rmaydigan, balog'atga yetmagan qiz degani emas. Yana yuqorida aytdim men javobda.
Kız bolaning balog'atga yetishligi uning hayz ko'rishligi bilan belgilanmaydi. Kız bolaning balog'atga yetishligining alomatlarini 10 tadan bittasi hayz. Asosan ayol kishining balog'atga yetgani uni ehtilom bo'lishligi bilan bo'ladi. Javob shu. Uzr bo'lmasam nimaga tafsirchilar yoshligi tufayli, ya'ni yosh bo'lganligi tufayli hayz ko'rmaganlar bilan deyapti. Qani? Qani? Aytdim, u uch marta o'qib berdim. Ibn Kasir shunaqa deyapti, Jalolayn shunaqa deyapti. Mana o'qiyapman. Fathul Bolida mana. Ismlar mahid min nisaikum irtabtum fa iddatuhunna thalathata ashhur wallati lam yahil. Wa qawluhu ulatul ahmal ajalahunna ayyadna hamlahun. Mana shu oyat. Mana o'qiyapman Ibn Kasirda. والقول الثاني أحدهما هو قول طائفة من السلف كمجاهد والزهري وابن زيد أي إن رأينا دان وشككتم في كونه حيضا أو استخاضة وارتبتم فيه يقال ده مجاهد زهري ابن زيد لار أيت كنا كان كي يقال ده وشه آية دوام ده Agar siz ko'rgan narsangiz da shak qilsangiz, hayzmi istihoza dedi. Istihozani bilasiz-a? Yo'q. Istihoza? Yo'q, bilmayman. Nimaga Ibn Kasirda istihoza degan joyni qo'ymay o'tib ketdingiz hozir? Istihoza? Siz haqida gapiryapsiz. Tayyor hozir. Kimnidir mikrofoni yog'inmi, yonig'mi? Bitta o'chirib hammani bizni qaytadan yoqing. Так, istihoza. Kim mikrofon o'chirib chiqinglar hamma, iltimos. Istihoza degani kasallik qoni degani. Hayz emas. Ma'lumchi adminlarni qaysidir bittalariz mikrofon qo'shilganda. Yo'q, mana hammasini o'qidim. Mana hayz tufayli yoshli yoshi tufayli hayz ko'rishdan to'xtagan ayollarga Alloh taolo idda vaqtini bayon qildi. Ular uchun iddalari uchxil. Yuqorisidan o'qiyapman. Ibn Kasir. Kim aytgan? Ibn Kasir o'zini gapini gapirmaydi. Kimdan rivoyat qilyapti? Kim? Zuhriymi, Mujohidmi, Ibn Zaydmi, kim? Tak. Bu yerda yozilmagan-da. Az-Zuhri va Ibn Zayd shunga fikr edilar. Birinchisi ko'ra bu degani agar siz qonni ko'rsangiz, va hayz ko'rishi yoki yo'qligi shubha qilsak, bu keyin yozilgan-da, pastroqida uje. Siz aytotgan Az-Zuhri degan gaplar. Xo'p, yuqorisini aytdik. Jaqulu ta'ala mubayyinan li iddatil ayisa. Alloh taolo aytadi umidsizning iddasi haqida. Wa hiya allati qad inqata'a anha al-hayd likdariha. Annaha thalathata ashhur. Iwadan ani thalathati quru fi haqqin min tahyid. Kama dallat ala dhalika ayatul ba'ra. وكذا الصغار التي لم يبلغن سن الحائض ان عدتهن كعدة الآيسة ثلاثة اشهر ولهذا قال واللاتي لم يحضن اگر حيزدن امیدنی üzgan حيزدن امیدنی üzgan ayollar yoshi katta bo'lganligi uchun ya'ni yoshi katta bo'lib qolgan حيزدن امیدنی üzgan ularni iddasi 3 oydi Nimaga desa, evazan ani salasati quru fi haqqi min tahid. Hayz ko'rganlik haqqiga ko'ra 3 quruni evaz. Quru o'sha hayzdan degan ma'nosi bor. Bunga Qara surasidagi oyat dalolat qiladi. Shuningdek, yoshlar yosh ayollarni hayz ko'rish yoshiga yetmaganlarining iddati ham xuddi oisalarning iddasiga o'xshaydi. Ya'ni umidini uzganlarning iddasiga o'xshaydi. Ularning ham iddasi 3 oy deyapti. Walihada qala shuning uchun aytibdiki, wallai lam yahidun. Shuning uchun aytilyapti, hayz ko'rmaganlar va hayz ko'rmaganlar deb aytibdi. Inirtabtum degani ikki xil ma'nosi bor deyapti. Davomida shuni misolini keltiribdi. Birinchisi,
bir toifa aytibdiki salaflar, Mujohid Zuhri ibn Zayd. Agar ko'rgan qoningizda shak qildingiz, u agar hayzmi yoki istihoza? Bir ayol hayz ko'rish yoshiga yetmagan. Bu degani yosh bola degani emas. Yetmagan, yoshi hayz ko'rishlik muddatiga yetmagan. Misol uchun deylik, 15 ga kirgan hayz ko'rgan deyapti, aka. Yoshligi tufayli, yoshligi tufayli deyilganda shu joy bor. Hop, yoshligi tufayli nima bo'ladi? Masalan, ko'rmasligi mumkin deyapman. Mana balog'atga yetgan, lekin hayz ko'rmagan. Xo'p, значит, bu oyatni ichiga hayz yoshligi kirmaganlar ham, 20 yoshda hayz bo'lmaganlar ham kirib ketadi, to'g'rimi? Albatta, ha, shuni aytyapman. Ha, bo'ldi. Nimasi yomon buni? Nimasi sizni anaqa qilmayapti? Ya'ni İslom go'yoki beshikdagi qiz bilan jinsiy aloqaga ruxsat deyaptimi hozir shu bilan? Yo'q, beshikdagi emas. Xo'p, 6 yoshga ruxsat deyaptimi? Ну, minimum 9 yoshda bo'lsa kerak-da. Nima sababdan aytyapsiz? Payg'ambarimiz 9 yoshdan oldilar kirganlar misolmi shu? Ha, demak, o'sha 9 yoshda balog'atga yetgan, shuning oldiga kirishi mumkin ekan. 6 yosh, agar siz aytayotgan xulosa bo'yicha hayz ko'rmayotgan yosh qizlarga ham ruxsat beryapti deb mutlaq tushunadigan bo'lsak, 7 yosh ham, 8 yosh ham kirish kerak edi. Endi mana shu umumiy xulosalarni keltirib chiqib aytyapman men. Yana qaytadan qaytaryapman. Islom bu masalalarni tibbiyotga, aholi shunoslik faniga topshiradi. Va bir jihat shuni kelishsa, o'sha kelishuvga konsulim e'lon qiladi. Bo'ldi, bu kelishuv biz ham shunga qo'shilamiz deydi. 16 yoshdan e'lon qilamiz desa, bo'ldi, 16 yosh ma'qulmi shu hamma tomondan deydi, reproduktiv salomatlik ma'qulmi shu ma'qul bo'ldi deydi. Nikohlab Fotiha qilib qo'yaveradi, lekin zakistan o'tkazishligida bunga ruxsat beraveradi. Bizda masalan, yana qaytib aytayapman. Bundan 100 yil oldin 9, 10, 12 yoshda ayollar turmushga chiqqan. 100 yil oldin. Shaxsan meni buvim, o dadamni onam 12 yoshda turmushga chiqqan. 18 ta farzand ko'rgan. Bunda odamlar ko'p bo'lgan. Jamiyat shuni qabul qilganda 12 yoshda turmushga chiqqanlarda 12 yoshda nima bo'lganlar? Endi hozirgi holatda ayollar ko'chada, erkaklar hamma bir-biriga nazar tushadigan bo'lib ketdi. Ayollarni balog'atga yetish yoshi kechikyapti. Bugun nima qilyapti? 16 yoshda balog'atga yetyapti, 18 yoshda nikohlayapti. Endi bu hozirgi kunda mutlaq o'zgarmas qonunimiz yetmagan, o'sha paytda ham bari balog'atga yetmagan. Endi shunaqa endi urf-odat shunaqa bo'lganda, shunga qarab nima qilinavergan. Yo'q, qanaqa balog'atga yetmagan bo'lsa farzand ko'radi. Endi u sizga 2000, 3000 yil o'zgarmaydigan insonni evolyutsiyasi 50 yil, 60 yil ichida o'zgarib qolmaydi. Unaqa juda katta. Abror aka, bitta qonun bor-da, islom dinida adashmasdi. Men aytyapman, hozir bunga o'xshagan hodisalar yoshlarni belgilash, mana hozir pensiya yoshi 60-55, bir qarasangiz 60-65 qilib ko'rsatishadi. Bu ma'qul. Sharoitga qarab, jamiyat kelishuviga qarab o'zgartirish mumkin. Ya'ni islomga bu o'rinda tosh otishga hech kimni aqli yetmaydi. Islom javob beradi, aytadiki, islom jamiyatning ichida ayollarga zarar bo'ladigan ishga ruxsat bermaydi. Xo'p, Abrorga yana bitta savol. Islomda shunaqa qoida bormi? Nima ruh to, что не запрещено, то разрешено degan? Nima? Bu taqiqlanmagan bo'lsa, значит, ruxsat berilgan degani. Bu bor. Xo'p, o'sha men ismimda yo'q qaysiyat, Baqara surasida adashmasam, u yerda taqiqlangan ayollarga yetib chiqqan. U yerda hayz ko'rmaganlar yo'q-da. To'g'ri, u yerda nabira ham yo'q. Yo, nimaga nabiraga aniq bor-ku, как бы то, что sizlarning zurriyotingizdan chiqqan, nikohingizdan chiqqanlar, buvingizlar, там
Nuka gap yok. Opa singilini bitta nikohda jamlasham yok o'sha oyatda. Lekin harom deyapti. Ya bu bilan anaqa bir narsa chiqara olmaysiz-da, ya'ni nima man qilinmagan bo'lsa u ruxsat degan qoida umumiy bu. Lekin xos qoidalarga, xos narsalarga u alohida qoida chiqdi. Masalan, Qur'oni Karimda Qur'oni Karimda eshak go'shti harom degan gap yo'q. Gap yo'q, lekin eshak go'shti hadisda sabit bo'ldi haromligi. Lekin hadis yo'q-ku, qays yoshiga yetganlar degan hadis. Hadis bor-ku, Oysha onamizga 6 yoshda nikohlayaptilar, 9 yoshda oldilari kiryaptilar. Bu nima? Xo'p, qayerda o'tdi yozilgan shu qays yoshiga yet bo'lgan Oysha? Qayerda qayerda qays yoshiga yetmagan oldiga kirgan deyilgan. Misol uchun bitta hadis bor, o'tdi o'yinchoqlar bilan o'ynaydi de, o'yinchoqlar bilan o'ynaydi Oysha. O'yinchoqlar faqat qo'g'irchoqlar qays yotmas yetmagan yoshiga ruxsat beriladi, balog'at yoshiga bega. To'g'rimi? Yana aytayapman. Shunaqa deyapman sizga. Yo'q, men sizga yana aytayapman. 3-chi marta qaytaryapman. Qiz bolani balog'atga yetish alomati hayz emas. Yana qaytaryapman. Ha, aslom bo'ldi shu. Ha, bo'ldi shu savol. Oy, shu javob menga anaqa. Qiz bolani balog'atga yetish xususiyati ixtilom. Xuddi erkaklarga o'xshab, ayollar ham ixtilom bo'ladi. O'sha ixtilom sababli ular balog'atga yetgan deydi. Savol, buni savol javob cho'zib. Nabay, bitta gapim bor edi. Bera qolsin mayli. To'xtang, 1 minut, bitta gapim bor edi. Yo'q, shoshmang, aytamiz siz ham endi. Xo'p, xo'p, mayli. Abror aka, men boyagi ana fatvo masalasida iltimos qilgan bo'lamanda, bittagina sizga savolim bor. Xudoning jonimiz olib narigi dunyoda savol javob bo'lganda bitta ummatim senga bitta fatvo masalasi iltimos berdi. Shuni muammoni ko'rib turib, nega fatvo bermading deb savol bo'lsa-da, savol bersa Alloh. Keting, dunyoda qanday javob berasiz? Shuni ko'zingni yumib tur deymi desiz. Bolani ko'rib. Yo'q, aytamanki, Alloh o'zing ko'rib turibsan-ku, savoli uni aqlga to'g'ri keladigan savol emas. Savol emas, bu iltimos. Ya bu o'sha iltimos ham shunaqa deyman. Ya Alloh ko'rib tursang-ki, o'zi tushunmagan narsani iltimos qilyapti deyman. Hech kim hech kimga javob bermadi. Rasululloh tirik bo'lganlaridachi, mana shu muammoni ko'rib, o'zlar fatvo bergan bo'lardi. Siz iltimos qilib o'tirmasdik. Siz shunaqa qilsa qilyapsiz-da. Yo, xulosa qilgan emas, o'zi muammo shunaqa bo'lib turgandan keyin shuni hal qilish uchun bitta bir qadam tashlash kerak-ku. Bayroqdor, siz eshitdingda? Hozir payg'ambarimiz bo'lganlarida mana shunday qilardilar deb payg'ambarni noldan va mo'jizasi bu gapirsiz. Sal hijob qiling qilgan gaplarga. Balki unaqa bo'lmasdi. Balki unaqa bo'lmasdi, balki siz aytayotgan ishni qilmasdilar balki. Boshqa ishni qilardilar. Balki berardilar. Muammoni ko'rib turibdi. Shunaqa ko'pchilik to'g'ri vaqtida o'lib qolyapti. Yoshi bo'lmagani uchun, mana shunaqa nimalar bo'lgani uchun. Hozir nimani gapirasiz? O'lib qolyapti birinchi kechasida. Hozir nimani gapirasiz? Bo'lardilar, men ishonchim komil bunga. Unda sizga vahiy kelish kerak edi. Tushunarliroq. Grant, hozir grant. O'sha savolim shu. Assalomu alaykum. Bitta gapirsam mayli. Xo'p, bitta narsa Abror aka, men sizni uncha yaxshi tanimayman. Kim bilishingizdan qat'iy nazar, pedofiliyani normallashtirish bu yomon narsa. 1,5 ming yil avval odamning fiziologiyasi hozirgi odamning fiziologiyasidan anchagina rivojlanmagan edi. Bu fakt, biologiyaning fakti. Shuning uchun 2000 yil avvalgi odam balog'at yotishga yetgan 9 yoshga deganingiz noto'g'ri. Buni eshitgan hozir 50 ta odam, znaчит, mana bu 12, 13, 14 yoshli qizlar ham normal deb o'ylaydi-da. Shu narsani normallashtirishingiz bu juda amoralli narsa. Shuning uchun iltimos, adminlar kim bo'lishidan qat'iy nazar, bunaqa pedofiliyani normallashtiradigan odamlarni guruhdan chiqarib yuboringlar. Shu gapim, rahmat. Stalin bilan Beriyani bir anaqasi bor-da, askiyasi D nuqta sizga gap. Pedofiliyani sallar normallashtiryapsizlar. Islom pedofiliyani harom deydi, jinoyat deydi. Sizlar o'zing tushunmagan narsani islomga nisbat berib,
ha İslam hata yapsanlar. Ben kayıtı bayit yapmam. Pedofilge ruhsat yok. Kim pedofil degen olsa uzu pedofil. Uzu çünkü narsana ait yaptı. Siz aytyapsiz ki 2000 yil avval odamning fiziologiyasi balog'atga yosh o'tgan yoshlar qizlar ancha balog'atga yetgan deyapsiz. Bu narsa fakt bo'yicha noto'g'ri narsa. Bu fakt bo'yicha. Siz biologiya fanini universitet o'qiyishingiz kerak. UNICEF'ni e'lon qilgan fakti bor. Ya'ni ular e'lon qilgan UNICEF Birleşken Milletler Teşkilatı UNICEF 2000 yıl avval 9 yaşlı kız bola, 18 yaşlı kız bola hazır gidek. Numası bana bir hıl siz gəpirdiniz. Siz başka çoram mesela faal verildi. Ben gəpirgenim yok. Ben sizi gəpizge cevap veriyem. Siz, ben pedofili yani ki ruhsat veriyetkenim yok. Bu sizi düşünçengiz. Sizdeki buzuk. Fahimge ben cevap gelmezsem. Bizde kayda var. 9 yaşlı siz aydınız. Kabul degen kayda var. Mağara için girmemiz. Verilmeydi. İsmail Koştun o. İşte aydınız. 9 yaşlı hazır din akıdamaz. Koştun o işide gafirdiyiz. 9 yaşlı adam kız bola avvalları balog'at yoshga yetganda hisoblangan deyapsiz. Bu gap hisoblanadi. Hozir ham bu gap ilmiy jihatdan noto'g'ri. İlmiy jihatdan noto'g'ri. Siz kimsiz ilmiy jihatdan? Kimsiz? Menga ayting, Einsteinmisiz? Sop. UNICEF'ning nimasi? Men Pascal. Qarang, men sizni shaxsiyatingizga men sizni shaxsiyatingizga tegan gandim yo'q. Sizde şahsiyetiniz yok siz ki, ben etik bilen gaplaşın. Biz lohmasımız da de. Man lohmasımız. Man 18 yaş. Bana şu gap ilmi ispatlengen dese, vay. Man sizin loh degenim yok. Kim buna kadar gap görmek. Ben şuna kadar gap yaparım ha. Man lohmasımız. Man bu senzura gaplarını gapirmayın bir yerde. Siz nasılsınız? Xohlagan gapimni gapiraman. Agar yo'q, xohlagan gapingizni gapirmaysiz siz. Rahmat chiqarib yuboringiz uchun. Savol bersak mayrimi? Meni chiqarib yuboradigan bo'lsanglar, hamdaylarga sharbandalik bo'ladi. Siz xohlagan gapingizni gapirmaysiz. Xohlagan gapimni gapiraman. Nuqta. Xohlagan gapimni gapiraman. Savol beraylik. Erkin odamman. Bo'la de savolingiz uncha Yo, senzura gaplarini gapiryaptilar da, loh boh deyaptilar. Bu etika normal narsa emas. Bu etika bo'yicha normal narsa emas. Siz bilaman, mojbet popularni odamsiz, menga farqi yo'q, lekin bu yerda senzura bo'yicha nima 18 plus nimasini gap so'zlarini ishlatmasligingiz kerak. Normal shaxsiyatga tegmasdan. Shaxsiyatga tegmasdan normal javob berishingiz. Men sizni shaxsiyatingizga tegdim yo'q. Tegyapsiz. Aytyapsizki, siz meni pedofiliyaga ruxsat beryapti deyapsiz. Bu gap normallashtiryapsiz. 18 yosh. Normallashtirayotganim yo'q. Siz pedofiliyani normallashtirishingiz mumkindir. Siz shunaqa sharafsiz odam bo'lishingiz mumkin. Men pedofiliyani normallashtirmayman. Harom pedofiliya. Kim pedofiliyaga ruxsat berayotgan bo'lsa, jinoyatchi u qamalish kerak u. Uni tashqariga chiqishga haqqi yo'q. Gapingiz to'g'ri. Gapingiz to'g'ri, lekin men bu dindan tashqariga chiqqanda nisbat bermang. Dindan tashqari chiqqanda siz shu gapni aytdingiz. 9 yoshli odam 2000 yil avval balog'at yoshga yetgan deyapsiz. Hozir ham balog'at yetgan bo'ladi. Bu ilmiy jihatdan noto'g'ri, sizni o'zingiz Sizni o'zingizni fikringiz bor? Sizni o'zingizni fikringiz bor? Men o'zingizni fikringiz bor. Sizni o'zingizni fikringiz bor. Shundoqda. Menga o'tkazman gapingizni. Men lohmasman, sizga qaytib aytyapman. Men yana bir bor aytyapman. Normal leksikon bilan gaplashing. Agar men lohmasman. Men sizni loh dedimmi? Men sizni loh dedimmi? Siz bizni loh qilmoqchisiz. Ilmiy isbotlanmagan desangiz, sizga ishonib ketishimiz kerakmi? Men sizni loh qilmoqchi emasman. UNICEF'ning statistikasi bor. Butun dunyo bo'yicha yoshlar bo'yicha shug'ullanadi ular. Yosh qizlarning balog'atga yetish muddatini ular statistikasi chiqargan.
eng tez balog'atga yetadigan o'lkalar issiq o'lkalar. Afrika. Iltimos o'sha statistikani yuboring, o'sha statistikani yuboring, men 95% o'ylayman bunaqalar. Siz topasiz. Men ma'lumotni mana nimani isbotlamoqchi bo'lgan bo'lsangiz, hech narsani isbotlamayapsiz. Facebook'ga kirasiz. Facebook avtoritetni istochnik emas, informatsiya oladigan joy emas. UNICEF o'zining saytidan ushbu statistikani olishiz. Nimaga eshitmayapsiz? Siz nima eshityapman? Men sizni eshityapman. Facebook avtoritetni istochnik emas. Har kim UNICEFni istochnik qilib o'zini profilda ko'rsatkichimiz. Siz eshitmayapsiz. UNICEF, men Facebookni ishonchli istochnik demayapman. Facebookga kirasiz, Oysha Siddiqa degan meni maqolam bor. O'sha maqolani olasiz. O'sha joyda har birta istochnik keltirilgan saytlari bilan qatta nima deyilganiga. Balog'atga yetish yoshi har joyga ko'ra har xil bo'ladi. Har xil bo'lishi tabiiy. Abrorga uzru qo'ysangizchi, balog'at yoshi yetmaganligi ruxsat bor-ku. Qo'ydi. Qur'onda o'ylanishga, to'g'rimi? Nikohga ruxsat bor. Yo'q, qo'ydi. Nikohga emas, aka. Nikohga ruxsat bor. Abrorga gapirayotganingizni o'zingiz ham bilasiz, aka. Kechas, birodar, hozir yana sizdan meni sizdan haqorat qilyapsiz, to'g'rimi? Yolg'on gapirayotganingizni o'zingizdan bilasiz, deyapsiz. Men yolg'on gapirmayman. Meni yolg'onchi degan odamni sen ezalaksan deyman. Rozi misiz? Yo'q. Abror aka, 1 minut gap beringda, siz hozir siz sizga po faktu keltiraman ko'p tafsilotlarni. Men sizga aytayapman, javob berdim, shuncha jalolangni. Menga javob, menga savol berdingiz, savolga javobni eshitmadingiz. Zaps ketyapti. Men bo'ldi, to'xtatdim sizni. To'xtang dedi. Do'g'ri. Nimaga? Nimaga konkret aytilmagan? Savol beringlar. Birodar, uzr. To'xtang, birodar. Siz bilan chiqmayapti-da gapuncha. Keyroq mayli, vaqt qolsa bilasiz. Boshqacha savol bersin. Men savol bermoqchiman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Abror aka, sizga savolim bor edi.